Dugonam qizini turmushga uzatdi. Qiz kuyovning tanlovi edi. Kelin ham o'z navbatida kuyovni yoqtiribdi. Men har ikki tomonni ham bilaman. Bilishim shuki, biri dugonam, kamchiliklar ham ko'zimga ko'rinmaydigan darajada bo'lib ketganman. Ikkinchisi bilan ishxonada birga ishlayman. Salomaligimiz joyida. Har ikki tomon ham mendan so'rab surishtirishdi. Yaqin dugonamsan. Ochig'ini ayt. Kuyov oilasi qanday, dedi kelinning onasi. Birga ishlaymiz. Ochig'ini aytib bering, yana kuyib qolmayin kelin. Ota-onasi qanday, dedi kuyovning onasi. Har ikki tarafga ham javobim birdek bo'ldi. Beayb Parvardigor. Kimda kamchilik yo'q. Ularni menga yaxshiligi tegsa tekkanki, yomonligi tegmagan. Oilasini ichidagini bilmayman. Taqdiri birga ekan, to'y bo'lib ketdi. Oradan hali bir yil o'tmay kelin arazlab kelib qoldi. Arzimagan sabab kuyov nimadir olib kelibdi, bu kelinga yoqmabdi. Xullas, orada gap qochibdi. Achiqlangan kuyov bir shapaloq urib yuboribdi. Meni aybim har ikki tarafni yaxshi tanishim. Ishxonadagi sherigim kelinni o'zi ketgan, o'zi kelsin deydi. Dugonam papalab boqqan qizim nega uradi? Kuyov kelib kechirim so'rasin deydi. Bularni aybim sababli o'zim yarashtirib qo'ymoqchi bo'ldim. Kelinni olib kuyovnikiga bordim. Borishimizni avvaldan aytib qo'ygandim. Kuyovning bobosini olib kelishibdi. 83 yoshda ekanlar. Boboning soqollari o'ziga yarashgan, yuzlari nurli, gavdalari ozg'in, biroz qaddilari bukilgan. Haqiqiy o'zbek otaxoni. Otaxon hech kimni ortiqcha gapirtirmadi. Qizim, nega ketib qoldingiz? Meni urdilar, dedi kelin yer chizib. Nega kelinni urasan, dedilar kuyov tomonga yuzlanib. Buva, o'zim ham bilmay qoldim. Atay unga deb narsa olib kelsam, didingiz yo'qda degandan keyin jahlim chiqib ketdi. Otaxon, bo'ldi. Gapirma, degandek xiyol qo'lini ko'tardi. Turmush qurib bo'ldinglar. Bu yog'iga boshqa tanlovinglar yo'q. Kelin, hech qachon eringizni didingiz yo'q deb tanlovi ustidan kulmang, chunki siz ham uning tanlovisiz. O'sha didi bilan sizni tanlagan. Nazarimda otaxonning bu gapi kelinga shapaloq urgandan da kuchliroq ta'sir qildi. Keyin yigitga yuzlandi. O'g'lim, sen erkaksan. Seni o'g'il bola deb yurtga osh berganmiz. Har qanday vaziyatda ham hech qachon ayol kishiga qo'l ko'tarma. Qo'rqoq erkakkina xotiniga qo'l ko'taradi. Otaxon bu gapi bilan kuyovga yaxshigina shapaloq tushirdi. Keyingi paytda mendan kam xabar olyapsan. Jahling chiqqanda uydan chiqib ketdi. Uzoq emas, bir mahalla nariman, mendan xabar olib tur. Otaxon qattiq gapirsalarda shu qadar ta'sirli, sokin gapirdiki, nazarimda hamma nafas olmay tingladi. Va o'sha qattiq gaplarini salgina kulimsirab, biroz hazil aralash tugatdiki, hech kimda e'tiroz qolmadi. Ochig'i, otaxonga juda ham havasim keldi. O'sha xonadonga kirayotganimda ming hadik, yuragimda allaqanday qo'rquv bilan kirgan bo'lsam, u yerdan chiqar ekanman, xuddi o'zim ularni yarashtirib, bir ishni do'ndirib qo'ygandek kayfiyatim ko'tarinki qaytdim. Bugungi o'zimni sababli ishimni maqtanib sizlar bilan bo'lishgim keldi. Xulosa esa o'zimizdan, azizlar.